19 milyon. 19 milyon sum bu oğlum. Tartımları. 10 tadan kam olmasan usta. 10 ta bir adam. Bunma bu egasi yo'q. Qaysa mana? Ay, ko'rmang, charchamasiz. Savdo qilyapsizmi? Irg'ochiga. Bozor qancha qildi? Real so'ragan edi. Bozor. Balla so'rasa 2 so'ra. 82 so'ra. Kayfiyat so'ramaydimi? Shaf. O'tkir uz kanali ona bola sevmasligan mana. 5 ta, 6 ta shu tarafda suti bor bolasi. Jomg'a? Jom Samarqand jom. Mol ko'proq tushdi, yaxshi bo'ldi. Necha ish o'g'ish ekan buni? Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz aka-ukalar, opa-singillar, bizlarni doim kuzatib boradigan bozor chorvoga qiziqadigan akalar. Xudo xolasa bizlar mana ona bolalardan video qildik. Addin rolik bo'ldi. 16 yil 7 minut 20 minutga yaqin bo'ladi xudo xolasa. Addinli video bo'ldi. Demak, eng arzoni 5 milliondan bo'ladigan bo'lsa, 5 million 5.5 million ustidan mana ko'ryapsizlar 25 milliongacha bugun sigirlarni narxlarini biz videomizda Addinni chiqaryapmiz. Ona bolalar Addin va katta navoslar, otlar, sotilgan narxlar, maydamonlar Addinni rolik qiladi. Yoqsa like, kommentariya qo'llab tursangiz juda ham xursand bo'lay. Kanal yangi bo'lsangiz bitta like bosib qo'yib, obuna bo'lsangiz xursand bo'lardim. O'zim albazarda ishlayman. Bunday bo'lsa hamma-hammaga sog'lik, salomatlik, ola kayfiyatlarga qo'llab biz videomiz boshlaymiz. 19 million so'm, uzr. 19 million so'mga mana shu ona bola sigir olinib ta'kidlar. Mana bolachasi oldida. Necha ish tug'ish ekan, amaki? 1 million qo'yiz, 3-chi tug'ishiga mana bolachasi yaqinda tug'ilgan mana akalar. Bolasi ham dingillab turibdi. Mana akalar. Yomon emas, zo'r sigir, chiroyli sigir ekanligi. 1 million, 19 million. 19 million so'mga olinibdi. Tartimlari 10 tadan kam olmasan usta. 10 ta beradi ertaga kech. Tartimidan ko'rinib turibdi akalar, 10 ta suti bor. Mana. Aka u qancha ketdi? 7 million. Necha ish tug'ish ekan? 4 ta. Bolachasi ko'kischami? Qirg'och. Mana buni ko'ksiga. 7 million so'm ketdi, bolachasi qirg'ochi. Nechta suti bor aka? 4 ta bor deydi. 4 ta suti bor deydi. Uyga oldingizmi? Uyga olib kelganman. Mana akalar. Buni qancha ketdi? 2 million so'mga olingan sigir mana ko'ryapsiz. Bugun aka ozmuncha arzonmi deyman-a bozor? Bugun juda ham ko'p tushibdi-da mana. Juda ham ko'p tushgan. Hozir so'rab o'tamiz kichkina sigirlarni. Aka qancha oldingiz? Qormaysiz. 10.5 ga. Necha ish tug'ish ekan? 3-chi. 4-chi. Bolachasi nima ho'kizchami? Ha, erkak. Erkakcha ekan. Nechta suti bor ekan o'tkiruvizda? Endi 28 ta deyapti, bizaga 5 ta 6 ta bersa ham bo'ladi. 5 ta 6 ta bersa ham bo'ladi, deyapti, lekin 8 tagacha suti bor deb aytilyapti ekan mana. Yilinlari yomon emas. O'tkiruv kanalida YouTube'da ekan. Mana tartimlari. Uzun-uzun, chiroyli sigir ekan. Mana yilin tomonlari ajoyib ekan. Qiynalmaysizlar akalar. Shivit paradaj ishlaymi deb. Mana. Ko'rasizlar akalar. Keyingilari mana bozor so'rayapti, savdosi bo'layotganlarni. Aka qancha ekan? Qormaydi. Bunma bu egasi yo'q. Qaysa mana? Ay, qormaydi, charchamasiz. Savdo qilyapsizmi? Aka nechinchi tug'ish ekan? Birinchi tug'ish. Birinchi bo'lsa. Sigir, chiroyli sigircha ekan. Uzoqchasi ham yaxshi mana. Suti mo'yliga o'xshaydi-da? Suti mo'yliga o'xshaydi. Mana bozor o'zi aytib turibdi, qanday. Shundan, shundan, shundan. Urg'ochi mi buzoqcha? Urg'ochi. Urg'ochi birinchi tug'ishi nechta suti bor ekan? Bol hazır 7 6 ta 7 ta bor. 6 7 suti bor. Aniq ha? Endi birinchi tug'ishi ko'payib ketadi nasib. Ammo qarasangiz ko'proq ko'payib ketaveradi. Qancha qilyapti aka? Sir bo'lmasa aka. Hozir 10 million ko'proq qilyapti. 10 million balantini so'rayapti ha? 10 million balantiga so'rayapti ekan, berganimiz yo'q deyapti. Nechi qildingiz amak? 8 million so'm. 8 million so'm qilyapti ekan. Tog'i baland so'ragani qancha bo'ldi bozor? 10dan osh so'rayapti. 10 million, 10 milliondan osh so'ralyapti mana sigir. Chiroyli sigir ekan, qizil sigircha, istoncha. Mana akalar. Yuvoshgina sigir ekan. Birinchi tug'ishiga qaramasdan yuvosh ekan. Ko'pchiligi yilini oldiga yaqinlashtirmadi, sigir o'zini oldiga yaqinlashtirmadi. Mana sigir. Mana bularni so'rab o'tamiz.
Akam, charchamayapsiz mi? Bormangiz. Salomatlik. Qancha ekan bu ona bola sigirlar? 15 ta. 15 tadan baholanyapti. Baholanyapti. Buzoqchalar nima ekan? Erkakcha. Erkakcha. Nechinchi to'qishidan bular? Birinchi, ikkinchi to'qish. Sutlari qanchadan aka? 10 tadan suti bor. Mana sigirlar. Yaxshi shimollar ekan. Aka, shular nechidan so'rayapti? Realni aytaman. 13 mingdan so'rayapti. 13 million bonusini, ha? 12, 11.5 soruyor. 12, 11.5 onusun. Bana sigir. Aylanıp, örgülüp, özü kurunu yaptı bana sigir. Tartımları hem acayip eken de kıynalmaydı. Bana. Kup kişiliğine kursatı otağımız, kum mağazaki küçükene bulundu. Bana o şey, şivit. Sivit, bana. Ya, 10 milyon ne meçhubi mi yapsın? Bana gel. Zor. Bunun sonu 10 milyon soru gibi yürümeyiz. Bana gel, bitti der. Buzoqchilar hokischa. Keyinglarni ko'rsatib, işte davom etamiz. Jiyan charchamayapsanmi? Zo'rmisan? Nechinchi tug'ishi bu sigirchi? Bir tug'an, ha? Bolachasi ana shumi? Kichkingan, ha? Hokischami ekan? Nechtasida bor, jiyan? Bilmaysan. Bozor necha pul qildi? Mana, sodlari bilyapti. Nechtasida bor, bilmaydi. Har bir kichkina sigirlarimizni so'raymiz. Kami bir 4 ta siti bo'lsa kerak mana orqa tomonlari akalar. Har bir sigirchi. Qancha qildingiz aka? 200 ga. Shuni. Necha? 7. 200 ga 7 million so'm shu sigirni qilyapti tog'amiz. Bo'ldi. Yaxshi. Yaxshilar bo'lyapti. Mana. Bo'ldi aka. Gila sigirchi. 5 million. Keyingilaridan ko'rsatib ketamiz. Demak, akalar, eng arzon mollardan sizlarga izlab ko'rsatayin. Va keyin o'rta narxlarni hozir oldik. Qimmatlariga o'tamiz. 15 minut, 20 minut iloji boricha video rolik sizlarga taqdim etamiz. Yaxshisi. Akalar, bugun juda ham bozorga mollar ko'p tushibdi. Yer loy. Lekin mana bozor endi nima sababdan ko'p tushyapti, buni hozir so'rab o'tamiz. Tushunadigan akalar. Aka bozor qancha so'rayapti shuni? Ko'rmagan. 5.5 so'rayapti. 5.5 million so'rayapti. 5.5 ming sotildi. Sotildimi? Nechinchi to'g'ichiga? Birinchi bola. Birinchi bola. Hokischamikin? Birvachi. Xunojincha, demak 5.5 million so'mga sotdi. Nechtasi bor? Mening 3 ta siti bor-da. 3 ta sutchasi bor. Yaxshi, zo'r mana. 5.5 million so'mga sotilibdi akalar. Oldin narxlardan mana sizlarga taqdim etdik, sotilganlaridan 5.5 million so'mga akalar sotildi. Qo'yib yana e'tibor beraylik shapkaga yozilganiga sizlar 5.5 millionga bormi yo'q? Shvet parada chami aka? Shvet parada. Qancha aytyapsiz bunga? 9 aytyapsiz. 9 aytyapsiz. Birinchi tug'ishimi? Birinchi tug'ish. Hali buzovchi. Hali birinchi tug'ishi. Nechta siti bor? Sir bo'lmasa. 6 6ta? Ertaga kech 6ta. Hukschami bo'lasiz? Irg'och ekan. Bozor qancha qildi? Realni so'ragan edik. Bozor. Qallan so'radi. 82 so'radi. 82 so'radi, bermadik-a? 82 so'rabdi, bermadik deyapti mana. Orqalari tik ketishgan, onasi mesda bo'lgan sabab katta hukizga qo'yilgan, mana shu yerda tug'ilgan ekan. Nomamas, pochalariga metodik ayrim sigirlarga qaraganda bu qora dolga keladi. Mana. Bu yoqda ariq charchovdagi mollar deb ko'rsatib o'taylik. Qani? Mana xonalarimiz, sigirlar sutini sog'ib, 4-5 litriga 3 metr, 5 metr ip abiradi. Ip. Demak, jip o'zimiz tilda. Arqon. Shunday narsa abiradi, akalar. Mana bozor, bozorimiz shilti. Aka oldingizmi? Qormagan. Qancha deyapsiz aka shu sigirimizni? 11 kam. Birinchi tug'ishimi? Ikkinchisi. Fuks bolachasi fuksichami? Ana shu maydacha. Ha, shu. Nechtasi bor ekan buni? Sizga to'g'risini aytib, 7-8 deb yozib qo'ymaysiz. Shunda 8 deb. Bozor nima qildi aka? YouTube ko'pchilik tomosha qiladi. O'zim tomosha qilaman. Qaysi kuni? O'tkiruzda. 77-78 gacha chiqib qoldi. 72-78 gacha qilyapti, bermadik. 8 bo'lsa akam sotamiz deyapti. Mana sigir. Agar shu qanday edi, bunisi qanday? Ko'rasizlarmi, bo'ldi. Qancha oldingiz amaki? 5 million 900 ga ketdi mana. Bo'g'ozmi? Qiya dedi. Mana bolacha. Mana bolacha. Yetga qarab qo'ying. Qanday aka? Kayfiyatingiz?
Utkir uz kanali ona bola sigirlarda chiqa. 5 ta rolik qilaman, adinglar deb, akalar. Sigirni ko'rsating, qaysi sigir oldingiz? Akalarim sigir oldi, hozir so'rab o'tamiz, ko'rsatib o'tamiz batafsil videolarim. Akalar. Qani? Ana. Qayerda sho'rdami qiz? Iplari bor mana bu tomonda, nuqtalari bor. Qoziqlar bor. Hammasidan bor arqonlarda. Qaysi sigir olindi aka? Mana shu? Chiroyli sigir olsiz? Qo'yinglikini. Ha, ola. Ola shivitda endi. Ola shivit aka. Aka qanchaga oldingiz buni endi? 8 million 600 ming bolachasi ko'kisami? Urg'ochi. Urg'ochi. 8 million 600. Nechtasi bor aka? 5-6 ta. Tug'ishi 3-mi? 2-chi. 2-chi bolasiga mana. 5 ta, 6 ta shu tarafda suti bor bolasi. Jomga. Jom Samarqand jomga ketyapti. Jomni butun shu respublika emas, boshqa davlatlar ham to'raydagi. Mayli, sog' bo'ling. Mana jomga ketdi. Mana shu sigir sotilibdi. Manga baylan qo'ng. Akam qanchaga oldingiz? Boyaga. Boyaga qanchaga oldingiz? Rais bo'y qanchaga oldingiz buni? Qanchadan? 20 da? 20 million so'mdan qaytardi. Buni qancha oldingiz boyaga? 8. 8 million 600 ming. Xukischan bo'lasiz? Ikkinchi. Sutini ichdi ekanmi? Bilmadim, katta sovuq oldi. Hozir sovuq oldi. Mana bo'g'izlari ham ketyapti. Sotilgan mollarmi? Sizlardanmi, mana? Qancha oldingiz? Bu kimdan? Bilmayman dedi. Akilar mana ko'ryapsizmi, o'zimiz misli mollarni oldik. Demak, esdan, pastdan shunaqa olamiz endi, xudo olsin. Moy, shiltov ketdim, to'g'risi. Dalada ishlab tindafish mehmon bo'lib keldik. Qor ham yoqmadi mana. Qorlarni kutdik yana. Mana shu qora sigirlarni olamiz, xudo olsin. Rais bo'y xormang, charchamayapsizmi? Qancha ekan bu? Ona bola. 15 million. 4-chi, 5-chi tug'ishimi? 5-chi. 5-chi tug'ish. Xo'kischa ha bolasi? Qirg'ochi ekan mana. Nechta suti bor? Akaning rasmini tushiring. Xo'p. Akamiz ketdi. Sotlang sigirni. E, siz yo'qolmang-a. Ketib qolmanglar, Said akamiz. E, siz yo'qolib ketib qolmang. Gap bor. Mana shu sigirchamiz hozir so'rab o'tamiz. Demak, nechta suti bor ekan akam? 10-ta. 10-ta. Bozor nima dedi? 13 million. Bermadi ekan. 13 million so'mga berilmadik deyapti mana. Akalar ko'ryapsizlar, sigirni. Bolani yaxshi beribdi. Bilmadim. Yaxshiga o'xshamayapti deb o'ylamasmi deb bolachasiga to'rdaylik. Mana. 6 millionga ham 1000 ming deb sig'ibsizmi? Rais bo'y qaysini qildingiz? Mana shuni sig'irda. Ha. 200 ga 6 million so'm qilyapti mana. 600 ga 6 million. Diqqanavatdi mana. Ha, ayt qo'y. Nechta suti bor aka? Qaydalik dedim. Xo'p, xo'p aka. Bo'ldi, bo'ldi aka. Yaxshi. Bolachasi xukisi ekan. 4 ta 5 ta suti bor-da. Ko'p emas. Mana. Otlarga adinni chiqaramiz. Mana bu tomonda otlar bor akalar, juda chiroyli tushgan. Otlarimiz ham hozir so'rab o'tamiz. Hozir katta mollarimiz, shvitlaridan. Bitta so'raylik qani. Akam qanchaga oldingiz? Qanchadan qaytyapti sir bo'lmasa? 5 million so'mdan qaytyapti ekanman. Siti bor sigirlardan. Bu g'ozmi dema? Voy, aka qancha savdolari bo'lyapti, ko'rmaysizmi? Bola bola. Siz adam? Ha, meniki. Qancha bo'lyapti savdosi? 15. Birorta so'radim mendan ziyoda. Ha? Qancha so'rasiz? Qancha kim ko'radi? Qancha so'rasiz? Mollarni ko'rdim. Hatto ham 12 million qoldiraman. Bozor 12 million. Samarqanddan. Bag'laga nima qilib yurasiz? Demak, hamsiyasi 12 million so'm qilgan ekan mana sigirni, shu sigir oldiga qarimi so'rab o'tamiz hozir. Asitlari ham yaxshi o'xshab. Akam necha litr suti beryapti bu? 10 ta. 10 ta suti bor-a? Bolachasi ko'kischami? O'zlarini ham o'zlarini. Nechinchi tug'ishi bu? Rossiyada ko'radi og'aylar. Mana tog'larimiz. Bozor qanday bugun? Arzon qimmat? Mol ko'proq tushdi, yaxshi bo'ldi. Nechinchi tug'ishi ekan buni? 4 ta. 4 ta 5 ta. Realni aytay, qancha qildi? 12 so'radi. 10 so'rayapti. 10 so'rayapti.
10 milyon so'm so'rayapti mana. Katta sigir ekan. Berganlaringiz yo'q. Ochsa beramiz. 10 million so'mga yo'q. Ochsa beramiz deyapti. Rahmat sizlarga. Sog' bo'lingizlar. Mayli. Mana, demak, shivit boradi bu tomonda. Sizdanmi, aka? Olmaysiz sigir? Bizdan. Qancha deyapsiz buni? 30 million deyapti. 30 million so'm. Nechinchi tug'ish ekan? 2-chi bola. 20 ta sisi bor. Bor. Nechta deysiz? Real. Onasi, buni onasi. Bir ikkinchi bolasi. Fuksiyan bo'lachasiz? Agar sizning bolangizda ikkinchi bolasi. Akalar, bayoq zir ekan, qo'yilar ekan. Ana, shivit parada. Chestsimi damagi bu? Chestsidirda. Alloh hali. Boy aka? Nechta sisi bor real? 15 ta. 57 ta sisi bor. 57 ta. Aka bozor qancha qilyapti? 28. 28. 28 million so'm qilyapti, bermadingizmi aka? 28 million so'mga bermadi. Qo'y. 28 millionga bermagan ekan. Rostmi endi shu? Qancha rostamiz? Qancha rostamiz? Bo'ldi. Kecha bozorda ko'rsatyapti. Bozorda ko'rsatyapti. Shuni dollarga narxi. Undan ziyod bo'ladi. Ziyod, ha? 25 million so'rabdi ekan shu yerda. Mana amakimizni o'zlaridan so'radik, katta. Demak, dadasi bilan shu balani. 27 million so'm. 25 million so'm so'radi. Mana aka bu tomonda galishdan sigirlarimiz. Tog'a charchamayapsizmi, qolmaganda? Kayfiyatingiz zo'rmi? Zerikmayapsizmi? Yo'q, nima zerda? Ha, bozor ko'p, ha, odam. Mol ko'p chiqdi bugun. Qancha deyapsiz bu? Pogada zo'r. Sigir qancha bo'ldi deyapmiz? 20 million so'm. Nechinchi tug'ishi? Ikkinchi. Bolachasi ho'kizchami? Yo'q. Unojin, ha? Yana sut beradiganda xudo xolasi. Nechta sut bor? Hozir 10 ta, 15 16 ta. 15 16 ta. Bozor qancha qildi? Bozor 17 qilyapti. 17 ga berganmiz yo'q. Yo'q, bermadim. 17 million so'mga berganimiz yo'q. Mana buzoqchasi. Qayerda moligin? Xo'p. Kasbini kiyganman. Xo'y, zo'r. Mana akalar, molmisan, mol. 15 ta suti bor. Sigirlarimizdan akalar. Bozor so'raganlarni ham eshitdilaringiz, akalar. Albatta, yo'qsalar, kommentariya qo'llab turinglar. Biz sizlarga qo'ldan kelgancha sigirlarni, narxlarini adil-adilni rolik qilib chiqaramiz. Hamma-hammaga sog'lik, salomatlik, ola kayfiyat tilaymiz. Akalar, mana baland narxlaridan bo'ldi, past narxlaridan bo'ldi va o'rta holdagi narxlardan ham bo'ldi. Mana sigirga yomon qiziqib qoldim. Qancha deyapsiz, amaki buni? Arzi bozor 18. 11 million so'm beraymi? 11 million so'm qilyapti. Ho'kizchami ekan bolasi? Sutini ichdi ekan. Nechinchi tug'ishi? 5-chi. Baland so'ragan qancha bo'ldi bozor? Zoir kammi, hojimi? 12 qildi deyapti. Mana sigir akalar. 12 so'rayapti ekan. Akalar, mana o'zi bozor to'g'risi hammasini so'rab tashladim. 16 minut ichida. Hamma-hammaga sog'lik, salomatlik, yana kayfiyat tilaymiz akalar. Ishlaringizga baraka. Xudo xolasa otlardan olamiz va katta novoz, mayda buzoqlar shunday qilsa chiqib ketamiz. Xudo xolasa.